Скажи, снегу. Nima deyapti? Bismillahir rohmanir rohim. Yurdi mana mashinamiz. Xohlasa, kelaverasizlar. Yengil qo'lda. Yerga ketib qoling. Nima deyapti? Mashinani qoraligiga ham bitta e'tibor berib ko'rasizlar. Чистка qildik. Xudo xohlasa, bizda замен масла qilsanglar, shunaqa услуга miz doim масла ni ichida. Plastmassalarni qoraytirib beramiz. Nima yerlarda чистка qilib beramiz. Сухой чистка. Kompyuter hech narsa bo'lmaydi, suv puv tegmaydi. Xudo xohlasa, сухой чистка miz bor. Shunaqa qilib chiroyli qilib beramiz. Nima deyapti mashina, aka, yoqdimi? Bu dush yana ham pasayadi bu dovush, aka, xudo xohlasa, yog' sirkulyatsiya bo'lgandan keyin. Qalay, yaxshimi, aka? Mana, xudo xohlasa, klientlar ham довольный. Qanaqa ekan, aka, aqchasi? Нормально, qimmatmi? Aqchasi yarasha.